uchun 2,5 mingdan olib ketadilar, so'ra 2800 yozib qo'yishadi. Nima uchun? Adolat bormi bu yerda? Qahramon aka ne bor? Mana mana shu qahramon aka kelyapti. Qahramon aka nima qilasan? Boshiga urasan qahramon aka. Bu ham xizmat ishlar ishlik odamlar. Mana mana shu odam ham bor. Odam oldim senga tepada. Bo'ldi endi bu yoq bo'ldi. Bu yoq bo'ldi. Menga 3 marta va'da berishdi-ku. Oldiramiz oldim. Oldirmayaptimi? Yoq o'kin. Yarmina sotilyapti. Buni ham anaqasi yo'q. Kecha 2,5 mingdan sotdik, o'zingizlar guvoh bo'ldinglar. 2800dan sotdik, o'zingizlar guvoh bo'ldinglar. Mana endi mana xalqimizdagi 2000 elga xizmatga sotilyotgan. Shahnoz bilmayman, Xudoy aziz bo'lsa kerak. Bizlar uchun biz ham ayol bizda 8-inchi mart bor, 21-inchi. Qanaqa qilib patentni ochishimiz mumkin? Patentni yarimdan ko'p odam yoqtirib keldi. Nima uchun? Ochtirmaganimiz sababi ikki qat o'zimizda. O'zimizni mahsulot sota olmaymiz. O'zimizni Toshkentni mahsulotini sotamiz. Samarqand yaxshi endi. Mana Samarqandni mahsuloti bormi shu yerda? Samarqandni mahsuloti bormi shu yerda? Mana bitta yig'inlaring. Mana. Ne yapıyorsun? Hala Samarqand viloyati Shahxor tuman Tursu iqib mesajı adı Baraka ben markası değil ya. Samarqand mahsulotı var mı şutta? Vagonumuzdaki rasiski kozonu kapışkası. Yere çaka bu yaptı şunu. Av yaptı adamla. Luh kuvattı adamla. Hani bana ben bir karom kıradı. Bana bir yakın kireyim. Karomi araba araba maşin mahsulot yarmarkamizga chiqib ketadi. Nima uchun? Ichkarida, ichkarida mana mash xotin sota olmaydi. Mash xotin sota olmaydi. Nima uchun? Abu sota olmagandiki mahsulotini arzon berishga haqqi bor. Dehqonchiligi, bu ham fermer xo'jaligi. Bilan fermer xo'jaligi bor, bilan dehqonchiligi bor. Sotish kerak. Ichkarimizdan mahsulot yarmarkaga chiqib ketyapti. Yarmarkada odamlar arzon deyapti. İçkariga kiringlar odamlar. O'zimizning O'zbekiston mahsulotimizni olinglar. Ham sifatli, ham shirin ko'rsatamiz. Mana Shahnozga o'xshab biz bomba bera olmaymiz. Jaraq-jaraq pul bera olmaymiz direktorimizga. Budjetimizni ko'tarib bera olmaymiz. Mana biz ham yolg'iz ayolman. Aksatorimiz Zilola. Eriga kirgan xotinman mana. Chunki mana 4 ta qiz, 2 ta qiz chiqadi. Yana 2 ta qizimni turmushga berishim kerak. Bizi iltimos tek direktörümüz kaçıp yürüptü. Ne oldu kaçıyor? Ne kadar kaçıyorsa Burhan tozali kemisyası bize geliyor para kelanı. Direktör Burhan mı yok yok mu? Burhan bile yaksı yaksı Shahnozimiz. Hala o bomba taşıysa ben bomba taşıyamayayım ben. Mesela ben ya. Uçaklarım tabi tayyor. Peki ben çıkaz mıydı? Ben kopra bir yaşım kere. Ben bile şartlarımıza kılığa mıydı? Ben 2000'den sonra ben de tamam. Şartlarımıza kımıyım ben bile. Nima uchun? Men Shahnozga o'xshab, xo'jayinlarni shunchaga bermayman pul, bilsinlar. Berolmayman, beradigan pulim yo'q. Mani ota-onam ham halol yashagan, men ham halol yashayapman. Halol bilan, halollik bilan qo'li chaqa boqmayman. Mana kamchiganmiz. Bitta ruxsoni yo'q. Odamda ko'ringlar, kiringlar ichkariga. Har xil anaqada, mana necha pul topasiz, baholaysiz, topasiz. Ha? 2800. Mana bu ham 2800 sotadi, 2,5 mingdan naqd qo'yib qo'yishadi, keyin ozginadek 2800 sotishyapti narxini. Ishonmayapsiz. Jamanga ishonmasangiz, mana videoyimdan mana jo'nataman, mana. Ko'ringlar. Ol jo'ri mashina. Mana. Mana, yaxshilab ol. Mana elga xizmatimiz
rasmda olib ketishadi 2000 2800 yozib qo'yishadi. Men olganman o'zim. Mana. Voy, o'g'il, kelasiz-ku, chiqaveram. Mana, anaqaniki, hech qanaqa Samarqandniki yo arzonlashtirilgan debdi-ku. Arzonlashtirilgan emas, xalq aldiydi. Butun musir kachka sotadi. Bu Shahnoz degani qachon to'yadimi, to'ymaydimi bu odam? Mana kelyapmiz, o'zimizni Prolavkaga kelyapmiz. Mana shu akaning oldiga kelyapmiz. Shu ham 2800 sotadi, mana. Nech va sotasiz kachka? 2800, Shahnozdan 2800 qo'yibdi. Mashinaga e'tibor beringlar, iltimos odamlar. Hamma yo ko'z bo'yamachilik bo'lib ketdi. Men 2000 sotib ko'chada tursam, meni 8ta minita bilan olishdi. 8ta minita bilan olib kirishdi. Mana bola chaqa boqishimiz kerak. 2 qop ham sota olmaymiz ichkarida. 2 qop. Na patent to'laymizmi? Yeb ichamizmi? Ertalab soat 3:30 da shu yerda bo'lamiz mahsulotimni sotish uchun. Nima? Prezidentimizda ayollarni xo'rlasin, yig'lasin deb qo'yilmagan. Biz ham patent to'laymiz. Yo'limizni ochib berishsin. Ochib bersin, nalibinglar nima ish qilyapti? Xavfsizliklarchi, tozalikchi nima ish qilyapti? Nima ish qilishyapti? Mana araba araba pastda, araba araba savdo bo'yotgani yo'q, araba araba noqonuniy sotgan qancha noqonuniy bizga bitta joyda o'tirib, pattamizda o'tirib, patta to'lab, bizga o'xshab kim qilyapti? Ovqat bozori tipalari past, ana arabalarni ko'rsat. Qanaqa arabalar chiqib ketyapti? Qanaqa arabalarga sotishyapti? Past arabalar to'layapti. Hech kim hech narsa bilan ishi yo'q. Kim bo'lsa bo'yapti. Mana kim o'tirganlar umuman savol so'rayotgani yo'q. Bitta meni gapimni o'ylaysiz, ha? Yuring boshqalarni. Yo'qoy. Yo'qoy. Qop, patta to'laysanmi? Ha, patta to'laysan-a? 3 qop yaxshimi? Halol qilib ana qilasiz. Gapir, gapirsang dardingni gapir. Mana bu kishiga gapir. Bo'ldimi, o'chiryapman uni, gapim internetga chiqaradi hozir. Yo'q, qaysizam, qaytib bilmayman. Men sota olmayman aytganini. Sota olmayapsizmi? Men o'zim nogiron bo'lsam, bir qop sota olmayman aytganini. Hamma arzonga. Haqiqat yo'q. Ama haqiqat yo'q, haqiqat bilsin, to'g'rimi? To'g'ri, xibersin, sarat yarat bersin. Qatti o'lagandan keyin. Patent to'lamamiz sizga. Patent to'laysiz, to'g'rimi? Nogransiz. Ha? Nogransiz. Hech qop sotmasiz. Voy, bir qop sotayotganim yo'q hozir. Ziyonli qilyapman. Patent to'lat. To'g'ri, haqiqat. Patent bermay bo'lsa, bahli bo'linglar, bo'p to'ron.